Ona bo'lsang tushunasan degan so'zlarini ona bo'lib tushundim. Onajon, bu dunyoda hech kim to'ldirolmaydigan o'rningiz bor. Ona bu hayot. Mani onam man uchun eng mehribon, eng qadrli sirdoshim, suyanchig'im, har bir dardimga darmon bo'ladigan inson bo'lganlar. Oxiratlari obod bo'lsin, joylari jannatda bo'lsin. Man onamni har kun sog'inaman. Onasi borlar, onanglarni qadriga yetinglar. Onanglarni man uchun ham quchoqlab qo'yinglar. Onam ko'zlarimning quvonchi, yagona suyanchim. Ular oldida qarzdorman. Ona bu muqaddas. Onamni sog'indim. Onamni joylari jannatda bo'lsin. Hozir onam yonimda bo'lganlarida yoshlikdagi sho'xliklarim uchun uzr so'ragan bo'lardim. Man onamni eslamagan kunim yo'q. Bir kun ham onamsiz uyg'ongan kunim yo'q demoqchiman. Ona bu mani borlig'im. Ona bu har bir insonga hayot beruvchi mo'tabar zot va o'z farzandiga shartsiz sevgi beruvchi inson.